Choylarni ichib bo'ldinglarmi, kelinjonlar? Katta kelin, siz endi bolalaringizga qarangda, hovlini supurib qo'ying, aylanay. Siz kichik kelin, tansiq taom qilib tushlikka ikkili somsa ham qilib qo'ying, maylimi? Men sizlarga yordamlashib turaman. Xo'p. Voy, yangilik bormi deyman a? Bo'pti. Hamma ishlarni o'zingiz qiling. Men sizga yordamlashib turaman qo'limdan kelgancha, bo'ptimi? Bundan buyog'iga ovsiningizni asrashimiz kerak. Turing. Hay, kelinjon. A, keling, men sizga qarashib yuboraman. A, ovsiningizni asrashimiz kerak-da, aylanay. Keling. Oyijon, shu hovli tozalasam ko'nglim ayniyapti-da. Bu nima deganingiz? Tushunmayapsiz. Yangi mehmon keladi, yangilik bor. Voy virgilay, a nimaga kecha birato'la ovsiningizni aytib qo'ya qolmadingiz? Necha oylik bo'ldi? Yo'q, uncha katta emas. Bir kunlik bo'ldi. Hazillashmayapsizmi? Ha, mayli. Eson-omon qutulib oling. Keling oyijon, o'zim qarashaveraman. Ay, yo'q. Charchaganim yo'q. Eson-omon qutulib olsanglar, shuni o'zi yetadi menga. Ha, demak, oz qoldi. Qo'linglarga topshiraman. Ay, Ay, voy kelinjon. O'zingiz bosing. O'tiring, o'tiring. Bu moy dog'layapsizmi? Uncha hidi sassiq. Sizlarga ovqat qilyapman. Yemayman bunaqa yog'li ovqatingizni. Moni yeysanmi, moni? Bu nima u? Moni bilmaysanmi? Jullaring. Man moniylar. Buyuk 24 soatga 7 ishlaydi, xo'pmi? Menga muhimi sog'lom farzand tug'ib beringlar. Buni kaloriyasi kam, yog'i umuman yo'q. Xohlasanglar, dastavka qildiringlar. Xohlasanglar, 6 ta filiali bor. Xohlaganinglarga borib yeyinglar. Xo'pmi, kelinjon? Uncha mazza. Voy kelinlar, bo'ldi endi Xurram sultonlik davringlar o'tdi. Chiq, ishlarni qil. Oyijon, menda yangilik bor. Mendayam. Menda ham bor. E, nima ekan sizda? Kim aytdi qirmishga kirgan tug'maydi deb? Voy biling, kech qolmish-ku. Ha, choylarni ichib.